assalomu alaykum aziz do'stlar bugun men sizlarga mana bunaqa doskada yozadigan markerni qanday qilib заpравка qilish kerakligini ko'rsatib bermoqchiman buning uchun demak flamasterning orqasini ochib olib demak ichidagi o'sha rang turadigan qolipchasini olamiz hamda bizga printerning demak ko'k rangdagi o'sha kraskasi kerak bo'ladi mana bunday shprits orqali o'sha rangdan biroz olamiz yetarli miqdorda olishimiz kerak hamda demak mana shu markerning mana shu rang turadigan qolipchasining har yeriga shuni yuborishimiz kerak bo'ladi eslatib o'tmoqchiman bu markerning rangi oxirigacha demak tugab tugab ketgan bunga demak ba'zi payt krishkachasi og'izchasi ochiq qolgan vaqtda mana shunday rang qolibchasiga spirt solsangiz bu o'z öz o'zidan yana qaytib yozib ketishi mumkin lekin bizning holatimizda demak mana shu markerning rangi ge, oxirigacha tugab ketgan unga spirt solgan bilan foydasi yo'q shuning uchun ham unga spirt emas aynan rang solyapman demak bu oddiy printerning ko'k rangi ya'ni sian e, deb aytiladi bu rang mana shunaqa rangni e, mana shu flamasterga solyapman mana endi e, demak joyiga joylashtirdim yaxshiroq o'rnashishi uchun ustidan e, ruchka bilan itarganman e, mana ko'rib turibsizlar aziz do'stlar endi buni demak sinab ko'ramiz qanday yozishini hamda bu markerning ichiga havo kirishini oldini olish uchun havo kirsa yana qurib qolishi mumkin demak mana ombur yordamida yana boshqatdan yaxshilab oxirigacha yaxshilab yopishimiz kerak bo'ladi mana endi aziz do'stlar biroz yozib ko'ramiz bu o'zining oldingi rangi ko'rishingiz mumkin o'zining oldingi rangi demak yaxshiroq yozish uchun buni birozgina tikka qo'yishingiz kerak yoki siz yetarlicha rang solmagan bo'lishingiz mumkin yana boshqatdan orqasini ochib yana rang solishingizga to'g'ri keladi mana yana ozroq rang solganimdan keyin faqat oshirib yubormang mana boshlanishiga ko'rdingiz judayam ko'p rang chiqib ketgan yetarlicha solish kerak mana ko'rib turganingizdek demak e, mana shu markerimiz zapravka bo'ldi faqatgina e, buni rangiga yaxshilab qarasangiz e, rang mana o'sha printerdagi rang chiqdida mana birinchi o'zini rangidagi ko'k bilan hozirgisini solishtirib ko'rsangiz biroz farq qiladi o'zini rangi demak balandroq ko'k demak printerni rangi biroz pastroq ko'k e'tiboringiz uchun rahmat